Chiqdi bu so'z qanday jarangdor. Qaniydi aytolsam takror va takror. Kimgadir armondir, kimlar qilar or. Taqdir hukmi oldida men banda nochor. Otajon, bizdan ketdingiz yiroqqa. Sizsizlikda qalbim yondi firoqda. Havas bilan boqaman u kuni ma'yus. Otalar hayot do'sti yorimga. Otasi bor hovli to'la shodlikka. Bular farzandlari baxtidan sarmast. Duo qilib o'tirsa uyning to'rida. Shu farzand omadli dunyo zo'rida. Qalblarda og'riq bilan eslaymiz sizni. Har bir so'zingiz, tabassumingiz hayotimga zarhal bilan bitilgan. Baxtli bolalik uchun dildan tashakkur. Sizdek otam bo'lgani beradi huzur. Porloq xotirangiz doim yodimda. Unutmasman hech qachon o'gitlaringiz. Qalbimda yashaysiz doim manguga. Demakki yonimda birgasiz ota.